Hammangizga salom. Mani ovozimga e'tibor bermanglar, shamollaganman. Bugun yuzga uxlat qilamiz. Bunaqa toner pad bilan birinchi boshlaymiz yuzimizni artishni. Men hozir yuzimni peeling qilib chiqdim. Peeling umyvalkada yuvib chiqdim. Toner pad o'zini naqasi bilan keladi, kichkinagina shipti bilan. Bundan ikkita olamiz. Birinchi bittasini. Olmayapti. Ikkinchisini oldik. Endi toner padlarimizni olib, yaxshilab yuzimizga suramiz. Bitta qizda video ko'rib qoldim-da. Yuzi yarqillatib turish uchun har doim umyvalka yuvilgandan keyin yaxshilab очистить qilgandan keyin обязательно toner padda ishlatish kerak ekan. Imенно shunaqa bo'lish kerak ekan. Anaqasini farqi yo'q, brendi qanaqa olasizlar, no toner padda yaxshilab artib olish kerak ekan. Serum boshqalarni sivritkalardan oldin, kremlardan oldin обязательно shundan boshlanadi. Ko'rasizlar? Yuzim qip-qizil. Boshqa narsalar surishdan oldin обязательно yuzimizni qurib olamiz yaxshilab. Mana shu menga yordam beradi. Bo'lsa, sivritka suramiz. Quridi, ko'ryapsizlar? Уже yartillayapti yuzim. Sivritkani ham любойni ishlatsanglar bo'ladi. Farqi yo'q. Yuzingizga mos tushadigan. Koja o'zi sivritkani juda ham yaxshi ko'radi. Kojaga yartillov beruvchi narsa, основной narsa sivritka. O'shaning uchun sivritka обязательно ishlatish kerak. Mana. Ko'rasizlar yartillashni. Ko'zga gel. Ko'zga ham обязательно surish kerak. Yon atrofiga, tagiga massaj qilish kerak har doim. Увлажняющий krem suraman. Buni ham yuzingizga mos tushadigandan ishlatsanglar bo'ladi. Ne обязательно kimdir bilan bir xil bo'lib, o'sha odamdagi bir xil olib o'tirish shart emas. Yuzingizga qaysi narsa tushsa, o'shani surasizlar. Chunki men ham oldin bu kimda ko'rib qolsam, blogerlarda, kimdirlarda ko'rib qolsam, "Voy, shunday olishim kerak" derdim-da. Nechtasini ishlatib ko'rganim menga tushmagan. Har xil yuzlar bor-ku, baribir. Keyin уже yaxshilab o'rganganimdan keyin yuzdan naqasini уже bildim to'shdi. Hamma o'zining naqasida qolgani yaxshi ekan baribir. Vitaminli spray для лица. Men spreyni sepish yaxshi ko'raman, именно yuz spreyini. Bu Novosibirskka rossiyskiy brend. Oxirida sepaman har doim. Yuzimni освежать qilib, menga qanaqadir свежий anaqa beradi-da, mazza qilaman. Ko'rasizlarmi? Endi hozir qoshimizga, kiprigimizga suramiz. Qosh kiprikni o'stiradigan bunaqa gel. Ammo qosh tagiga shundan suramiz, soch o'sadigan joyga prям ildiziga. Ko'p bo'lish shart emas, kipriklarga. Tagiga ham surib qo'yamiz. Lekin bu ko'zingizga kirsa yomon achishadi. Men ko'chaga chiqib ketyapman, o'shaning uchun hozir bo'yanganim yo'q. Qoshimga yog' surib tarab ketaman har doim. Mana. Labimizni ham esdan chiqarish kerak emas. Qalay qizlar? Yoqdimi xodim?